qilma. Yiqilishing mumkin. Dengiz. Bunday qilma. Dengiz. Kecha Mansur aka, men o'zim bu epizodni bajaraman, o'zim poyezddan sakrayman deganda shunda guruhi butun jamoa yalt etib, Sitora, hazillashyapsizmi? Yo'q dedim. Onamga ketib qo'ng'iroq qildim, onajon dedim. Aynan shu epizodni o'zim o'ynamoqchiman, kaskadyor o'rnida duo qiling. Agar peshonamda taqdirimda hayotim uzun bo'lsa, hech qanday qirqimlarsiz, demak hammasi yaxshi bo'ladi. Allohning irodasi bilan men esonoma o'taman. Lekin agar shu yerda bo'lsa, oxirgi nuqtam dedim. Demak, taqdirim shu ekan. Oyim dod, voy soldilar, yig'ladilar. Bolam unaqa qilma. Oyi duo qiling bo'ldi dedim. Deb poyezd meni bog'lashdi poyezdga. Poyezd sekin yurishni boshladi, ozgina xavotir boshlandi. Keyin poyezd tezlashishni boshladi. Taq-taq-taq-taq-taq-taq. Ani nimani ushladimda, endi qo'yib yuborishim kerak, qo'yib yuboring dedi de kamerada. O'sha payt ishonasizmi, shunaqa hayotim teskari ko'zimga o'ngida aylanib ketdi. Tug'ilishingizdan to bugungi kuningizgacha hamma narsa bir soniyada shunday o'tarkanda. Shunday qaradimki, ko'zim bitta yumuq, shunday qo'yib baqirdim. Nima bo'ldi, nima qo'ydi, men o'yladim, agar Xudo saqlasin u shu yerda nuqta bo'lsa, ko'rmayam, sezmayam debdi. Lekin o'sha nimada osilib qolib, pastrog'idan ushladim. Stop dedilar. Nimamiz? Poyezdni to'xtatib bo'lmaydi. Kamerani stop berildi, ammo poyezd yo'lda davom etyapti. Tasoq-tasoq, tasoq-tasoq ketyapti. Qanaqa qilib jon talvasasida ushlab chiqqanimni endi ichkariga ham kira olmayman, chunki o'sha ushlagichiga bog'lab qo'yishgan mani. Poyezd tashqarisida, poyezd to'xtaguncha o'sha tashqarida ushlab, shu jonimni qutqarish uchun mana shunday ushlab turganman. Va bu epizodda hali ko'rsa ham bo'ladi, dengizni ko'zlarida qo'rqish, hayotda o'sha kurashish, hayot qanchalik shirinligi ko'ringan.